Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y sog'liq ishqibozlari. Bugun biz o'sha mashhur Shovan qishlog'idamiz, ya'ni Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shovan qishlog'ida. Burxonjon akamiz xonadonlariga yetib keldik. 3 dona bo'g'a sog'liqlari bor ekan. Hozir sizlarga bu qo'ylarning narxi nechi pulda, sirkalari qanaqa, yeb ichishlari yaxshimi? Shularni video davomida qo'ldan keyincha yoritib beramiz. Albatta videoni oxirigacha ko'ring, layklarni bosib qo'llab-quvvatlab turasiz. Agarda kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna qo'yishni unutmang. Qani unda biz boshladik. Bormang Burxonjon aka. Bor bo'ling Sardorbek. Qo'ylarni zo'rini olib kelib qo'yibsiz aka. Ha, 3 dona zo'ri keldi. Ha, yashanga. Qayerdan yetib keldi endi bu qo'ylar? Bular qirg'izniki. Qirg'iz qo'ylari ekan. Bo'g'azda chuvsi ham. Bo'g'oz. Qaysi endi yettangilar? Mana shu adashmasa, mana shu naqaga qorni yetib turibdi o'zi, mana taglarini ko'rsatamiz. Mana shuni bir ushanchaga. Zot qanaqa ularni? Zotimi? Qisordanmi? Zot? Qisoridan mana. Qisoridan mana o'z uchlari yetib turibdi. Yaltira mana. Taglari naq bo'g'ozga, kashtan svetida mana. Tishi nechta buni? Tishlari 6ta. Tishlari 6ta ish mana. 6 tish ekan. Ko'ring, tushlarini zo'r qo'ylar ekan. Endi bu qachon tug'ishni boshlaydi? Yana toza kashtan svetida. Yanvarda boshiga tug'ishni boshlaydi, Alloh xolasa. Yanvarda boshiga? Bo'ldi, qo'yib yuboringchi buni. Naring nomer shuncha birodasini? Mana qo'ylarni ko'ringlar mana. Buni ham taglari naq bo'g'oz ekan mana. Buni ishi nechta? Ishlari ishak mana. 2 tishdan 4 endi 94 tish bo'ladi-ya? Bo'ldi mana. Hozir 2 tish tuqqanaga 4 tish bo'ladi mana. Qo'yni holatini ko'ringlar, zo'r qo'y ekan. O'lchaymizmi bir bularni? O'lchadan qo'yaramiz. Bo'ldi, bir o'lchaylashing, bog'langchi. Qo'yni holatini ko'ringlar mana. Nomer 1dan kelibdi, toza kashdan svet mana. Uzunligi necha santimetr? Uzunliklari 80. 80 santimetr uzunligi mana. 80 santimetr. 80 dan o'tadi ekan mana. Qo'y endi mana balandligini o'lchaylashchi bir. Bo'ylan, bo'ylari. Bu 80 ga ham borib qolibdi o'zi. Ha, 80 ga borib qolgan. 80 mana. 80 ga 80 ekan. Quloqlari ham bir uchinchi quloqni. Quloqlari mana. Quloqlari 15 santimetr. 15 santimetr, 14 santimetr ekan. 14 santimetr. Qo'ylarni ko'ringlar mana taglari naq bo'g'oz ekan. Mana shu yerda 2 tishdan 4 tishga chiqarayotgan. Ha, mana shusi. Bo'ldi, mana qo'ylar ko'ringlar holatini. Narigilarning nechtadandi? Narigilar 6tadan. 6tadan, bunisi 4 tish. Bunisi 4 tish. Bo'ldi, mana naq bo'g'oz qo'ylar ekan. Endi yanvarga boshlagan xudo xohlasa. Endi bular narxi nechta pul deyapsiz? Endi uchovini bir joyga olaman deganga. U bir joyga olaman deganga, terib olaman deganga ham. Bir joyga olaman deganga 600 dan deyapsiz. 1 million 600 mingdan tushib beriladimi yo bo'lishimi? Kelishib beramiz. Biz kelishib berdik. Endi terib olaman degangachi? Yo unga ham o'sha narxmi? Unga ularga ham o'sha narx. Terib olaman deganga ham 1 million 600 mingdan kelishib berdik endi. Ular trigaz necha kilo chiqadi? Hali o'lchamadingizmi? Yo'q, trigazni tortilmagan. Qachon yetib keldi endi bu qo'ylar sizga? Bu qo'ylar kecha ertalab yetib keldi. Kecha ertalab yetib keldi. Yebishlar qalay ekan? Yebishlarga bir hafta sinab ko'rishadi. Yebishlarga bir hafta garantiyasi bor mana. Ko'ringlar qo'y zotini, kashdan svet mana, kashdan svet. Yaltirab yetib turibdi o'zi qo'ylar. Hammasi toza hisori qo'ylar ekan. 1 million 600 mingdan tushib beraverasiz-da. Kelishtirib beramiz. Endi ularni ikkor dorilar qilinganmi? Yo'q, qildirib olishadi. Hali qilinmadi, o'zingiz qildirib olasizlar baribir, zo'r ketadi qo'ylar, xudo xohlasa. Egizlashni ham bormi ichida? Yo'q, bu stavakka. Endi xudo biladi-ya bunisini. Bo'ldi, xudo biladi endi egizlashligini. Endi bilib bo'lmaydi, egizlashni chiqib qolishi mumkin. Chunki qorinlarni endi ikki tomonga tashlayapti mana, ko'ringlar qo'ydi. Egizlashni ham chiqib qolishi mumkin, xudo xohlasa tug'ib beradi. Ko'ringlar qo'ydi mana, zo'r qo'ylar ekan. Endi bittadan tug'sa ham 6 ta bo'ladi, ha? Mana bittadan tug'sa ham 6 ta bo'ladi, xudo xohlasa. Qo'shor tug'ib bersa baxtlilar mana. Qo'shor tug'ib bersa zo'r bo'ladi endi ustiga mana qo'ylarni ko'ringlar. Bir telefon nomerini aytib olasizmi? Telefon nomerlari 88 da. 88 da. 253 87 87 87 telefon nomerlariga aloqaga chiqib olasizlar. Mana shu akamiz arzon qilib kelishdi beringlar. Obunachilarimizga bir nima deysiz? Like, podpiskani ayamang. Bo'ldi, like'larni ayamang, bosib turasizlar mana hurmatli obunachilar. Qo'ylarni ko'ringlar, nomeradiniki. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar hurmatli obunachilar. Mana shu Burxonjon akamiz arzon qilib kelishib berishadi. Dastavkasi qayerdagacha endi? Dastavkasi kelishtirib beramiz. Dastavkasi ham kelishini oldi, vodiy bo'ylab. Ha. Bo'ldi, mana qo'ylarni ko'ringlar, bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Trigaz necha kilo oldingiz trigazini? Trigaz tortilmagan endi. Tortilmagan endi. 45-50 kilo oradi-ya? Ha. 45-50 plus minus. Hurmatli obunachilar, bugun sizlarga ko'rsatadigan qo'ylarimiz shular edi. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Like'larni bosishni esdan chiqarmaymiz.